O'zbekistondagi xususiy klinikalardan yana birida dahshatli fojia ro'y bergani aytiladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. O'zbekistonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va muhim ma'lumotlardan doimiy xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, hoziroq kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Buxoro shahridagi xususiy lor klinikasida 12 yoshli bolakay probasiz ukol qilib o'ldirib qo'yilgani aytilmoqda. Bola sportchi bo'lgan va qulog'i og'rib, dadasi bilan klinikaga murojaat qilishgan. Dahshatli joyi, klinikada o'lgan bolani 13 kun reanimatsiyada saqlashgan. O'limi oshkor bo'lgach, klinika rahbari bolani ota-onasiga $30,000 berib, ularni og'zini yopmoqchi bo'lgan. Kasal bo'lmang. Kasal bo'lsangiz ham imkon qadar xususiylarga bormaslikka harakat qiling. Aksar xususiylarda mol doktorlari ishlamoqda. Xususiylarni ustidan tekshiradigan tashkiloti bormi, deya murojaat bilan chiqqan marhum bolakayning yaqinlari. O'zingiz va atrofdagilarni ehtiyot qiling. Tekshirilmagan, litsenziyaga ega bo'lmagan har qanaqangi xususiy klinikalarga murojaat qilishdan tiyiling. O'zingiz va atrofdagilarni ehtiyot qiling. 3ta5 uz kanalini kuzatishda davom eting. Barcha uchun kerakli va muhim bo'lgan mavzudagi videoroliklarni tayyorlab, taqdim etib borishda davom etamiz.